o'sha ijtimoiy davlat qurish g'oyasi bugungi kunda nafaqat partiyamizni balki keng jamoatchilikni ham orzulari bilan uyg'un keladi. Ya'ni biz bugungi kunda ijtimoiy davlat qurish g'oyasi o'sha yurtdoshlarimizning qalbidan chuqur o'rin olganligini ko'rib turibmiz. Bunga o'sha har bir yo'nalishdan keyin o'zlarini munosabatini bildirganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni ijtimoiy davlat qurish, ya'ni har bir sohada ijtimoiy tenglikni ta'minlash bugungi kunda o'sha davlatning asosiy maqsadi ham, vazifalari ham, ya'ni har bir inson, ya'ni har bir fuqaroga munosib yashash sharoitini yaratilishi, ijtimoiy o'sha himoyaning ta'minlanishi, rivojlanish uchun ham o'sha teng boshlang'ich imkoniyatlarning ta'minlanishi asosiy vazifalar etib belgilanganligini ko'rib turibmiz. Keyin birinchi bor o'sha 1949-yilda Germaniya Federativ Respublikasi konstitutsiyasida nemis davlati ijtimoiy deb atalgan. Ya'ni hozirgi kunda bunga ko'plab, ya'ni u yoki bu tarzda ijtimoiy davlat, ijtimoiylik prinsipi qator mamlakatlar konstitutsiyalarida o'rin olganligini ko'rishimiz mumkin. Bunga Italiya, Ispaniya, Turkiya, Yaponiya kabi mamlakatlar konstitutsiyalarini misol qilib keltirsak bo'ladi. Ya'ni ushbu g'oyani bizning O'zbekistonimiz konstitutsiyasida ham o'z inkosini topishi masalasi, ya'ni zeroki o'sha so'nggi 5 yildagi davlat siyosatining asosiy maqsadlaridan biri ham aynan o'sha ijtimoiy davlat qurishga uyg'un kelayotganligini va uning mag'zini tashkil etayotganligini ko'rishimiz mumkin.